taniqli va iqtidorli o'zbek shoirasi, yorqin rassom, oddiy inson qalbini o'tkir his qilgan mehnatkash Zulfiya xonim Isroilova 1915-yili Toshkent shahrining qadimiy Degres mahallasida tavallud topgan. 1922-yildan 1931-yilgacha maktabda, so'ng 1931-1934-yillar orasida qizlar bilim yurtida tahsil oldi. Mehnat faoliyatini juda erta boshlagan shoira deyarli bir umr jurnalistika va nashriyot sohasida ishladi. U 1935-1938 yillarda Til va adabiyot institutida aspiranta, 1938-1948 yillar mobaynida Bolalar nashriyoti muharriri, O'zbekiston davlat nashriyoti bo'lim mudiri, 1953-yilgacha Saodat jurnalida bo'lim mudiri, 1953-yildan to 1980-yilga qadar salkam 30 yil davomida shu jurnalning bosh muharriri lavozimida ishlab keldi. Mashhur o'zbek shoiri Hamid Olimjonning turmush o'rtog'i, o'ziga xos she'riyati bilan minglab kitobxonlar qalbini rom etgan iste'dodli shoira Zulfiya 1996-yilning 1-avgustida vafot etdi. Uning ilk she'ri 1931-yilda Ishchi gazetasida bosilgan. Dastlab 1932-yil Hayot varaqalari she'riy to'plami nashr etilgan. Shundan keyin uning Temiroy, She'rlar, Qizlar qo'shig'i she'riy kitoblari e'lon qilingan. Zulfiya she'riy ijodining porlashi uni Farhod der edilar, Hijron kunlarida, Hulkar to'plamlari bilan bog'liq. Mushoira, O'g'lim sira bo'lmaydi urush, Qozog'iston o'lanlari, Men chizolmagan sur'at singari she'rlar Zulfiyaga shuhrat keltirdi. Zulfiya xalqaro Javohirlar Neru, Nilufar mukofotlari hamda Hamza nomidagi O'zbekiston davlat mukofoti laureati. Shuningdek, u Bolgariyaning Kiril va Mefodiy ordeniga sazovor bo'lgan. O'zbekiston hukumati atoqli shoiraning madaniyatimiz taraqqiyotidagi katta xizmatlarini e'tiborga olib, Zulfiya nomidagi davlat mukofotini ta'sis etdi.